Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. RIA axborot agentligining ma'lumotiga ko'ra, Rossiya prezidenti Vladimir Putin hozirgina, ya'ni 2022-yilning 19-fevral kuni Moskva vaqti bilan soat 14:00 da yadro triadasining uchishiga start bergan. Vladimir Putinning matbuot kotibi Dmitriy Peskovning ma'lum qilishicha, Rossiya prezidenti ballistik yadro raketalari parvozini Belarus Respublikasi Prezident Aleksandr Lukashenko bilan birgalikda kuzatmoqda. Eslatib o'tamiz, Rossiya prezidenti Vladimir Putin bugun ertalab, ya'ni 2022-yilning 19-fevral kuni ertalab Rossiya Federatsiyasining 1998-yil 28-mart kungi 61 sonli federal qonuniga ko'ra Rossiyaning barcha turdagi qism va qo'shinlarini favqulodda harbiy tayyor holatga keltirish to'g'risida buyruq bergan edi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.